Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan yassioyoqlik haqida gaplashamiz. Yassioyoqlik oyoq kaftining yoysimon tuzilishi pasayishi yoki yo'qolishi bilan kechadigan holat. Yassioyoqlik turlari. Tug'ma yassioyoqlik kam uchraydi, bola tug'ilganda bo'ladi. Orttirilgan yassioyoqlik eng ko'p uchraydi. Raxitdan keyin ortiqcha vazn, uzoq tik turish, mushak va pay zaifligi jarohatlar tufayli paydo bo'lishi mumkin. Yassioyoqlikning belgilari: oyoq tez charchashi, oyoq kaftida og'riq, ayniqsa yurishda, tovon va boldirda og'riq, oyoq kiyimining ichki tomoni tez yeyilishi, oyoq shaklining kengayishi, bel va tizza og'rig'i og'ir holatlarda. Diagnostikasi: plantografiya, oyoq izi tekshiruvi, podometriya, ortopedik ko'ruv, rentgen og'ir holatlarda. Davolash: maxsus ortopedik taglik, davolovchi gimnastika, oyoq mushaklarini mustahkamlash mashqlari, massaj, ortopedik oyoq kiyim, juda kam hollarda jarrohlik. Mashqlar: to'piq uchida yurish, barmoqlar bilan mayda buyumlarni ushlash, to'pni oyoq bilan dumalatish, qum yoki gilamda yalangoyoq yurish. Yassioyoqlik bolalikda erta aniqlansa, to'liq tuzalishi mumkin. E'tiborsiz qolsa, keyinchalik tizza, bel va umurtqa muammolariga olib keladi. To'liq ma'lumotni Telegram kanal orqali topishingiz mumkin. Video foydali bo'lgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni unutmang.